Akalar, xudo xolasa, ikkinchi partiyasiga ham o'tdik. Qo'ylarni gigantlaridan ko'rgan bo'lsalar, har doim mana shunaqa gigantlardan olib kelib, buni jupi ham bor ekan a? Ha, buni jupi ham bor. Mana qo'ydi. Mashalloh. Janavor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Akmaljon, xudo xohlasa kanalimizda yangimiz 36 dona qo'y chiqazaman. 36 tani bir yerga olaman degan odamga shunday общий narxini tushamiz. Buni qarang. 35 taga sanashadi. Oy, 35 ta bo'lsa Ne gapga javob, tilga javob. 35 taga Barbar sanashadi, aka. 36 ta bo'lib boradi. Bittasi Videoni hadya oxiriga o'shanda. ko'rishsin, layklarni bosib otangga rahmat deb qo'yishsin, bo'ldi. 5 millionlik qo'ylarni hadyaga berib yuborasiz. Hadya berib yuboraman. Bitta qo'y bonus ketaveradi, Akmaljon. Joningiz omon bo'lsin. Qani unda boshlaymizmi? Boshlab, Akmaljon, qo'ylar. Hammaga assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilar, kanalimizning obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana shunday gigant qo'zi, qo'chqor sovliq ishqibozlari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'ondamiz. Xudo xolasa, kanalimizda yangi obunachimiz Azizbekni xonadoniga yetib kelganmiz. Bugun videoni oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa, bugunga mana shunaqa qo'ylarni gigantlardan, toza hisori elitalardan chiqarib beraveramiz. Qo'yni eng yirigini, faqat zo'rini olib keladigan Azizbekni xonadonidamiz. Assalomu alaykum. Nima gap, Azizbek? Akmaljon, Maza assalomu yaxshimi? alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa videoni oxirida ko'rib, layklarni bosib otangga rahmat deb yozib qo'yishsin, Akmaljon. Xudo xolasa, gigantlardan chiqaveradi, a? Toza sori hammasi ham. Joningiz sog' bo'lsin. Bugun akalar 2025-yil 1 noyabr. Xudo xolasa, videolarimiz kechki dasturga tushadi. Erinmasdan videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xolasa, zo'ridan chiqaveradi. Bugunga necha partiya chiqadi? Voy, Akmaljon, videoni boshida aytamiz, achchiqqina choy damlab olib, televizor qilib olib ko'rishsin videoni. Qo'yda Gap o'ta yo'q. удар larni olib kelganman. Joningiz sog' Mana bo'lsin. qo'ylar, qarang. Mashalloh. Mana aka. Haqiqiy zo'rini qidiryapsizmi? Mana Qo'ylar yoshlari ham zo'r, Akmaljon. har doim chiqaryapmiz suyagi kichikrog'idan, lekin chiqaryapmiz-u, lekin mana narsalar yiriklardan ketdi. Hisori sovliqlarni chempionini boqaman degan akalarimizga от души tavsiyani qilaman. Bu qo'zilarni qarang, haqiqiy zotdor variantlardan. Azizbek, bularni yoshi qanaqa? Bular yoshlari 4 ta 6 ta, Akmaljon. 4 ta 6 tadan. Gap yo'q. Mana bular qachon yetib keldi? Akmaljon, bular kelganiga 2 kun bo'ldi. 2 kun bo'ldi. Yemishlar sinovdan o'tdi. Bale bu yo'q, dangal qo'ylar hammasi ham tayyorlangani ham yo'q почти. Obunachilarimizga bo'g'oz deb aytsak bo'laveradi, a? Xudo xohlasa 150% bo'g'oz. 150% bo'g'oz. Ha, 200% Mashalloh. Mana. 150% bo'g'oz. Gap yo'q. 150% bo'g'oz variantlarida. Lekin qo'yni kattasini boqaman deganlarga tavsiyani qilaman. Mana bu narsani olib qo'ying, maza qilasiz. Qo'ylar Qo'ylarni ham 85 плюс минус. Plyusga olishsin, 85 minus yo'q. Minus o'zi bular почти o'zi bir xil ekan hammasi. Insonlar. Ichida ikkita uchta yirigi bor, bular o'ziga nisbatan. Lekin Mana shu uchta ham yirik ekan. Mana qo'ylarni qarang. Hammasi bo'g'oz variantlaridan, xudo xolasa qonlari ham osil yosib ekan. Bugun Azizbek kanalda yangisizda bugun. Kanalda Xudo xolasa faqat elimizga masalani yetadigan darajada bo'ladi qo'ylar. Joningiz sog'. Ja oshiq ham emas, arzon ham emas. O'ziga yarasha qo'ylar. Gap yo'q. Xudo xolasa qo'ylarni sifatiga bir e'tibor bering. Qo'ylarni lekin kattalaridan kelgan mana jonivorlarni. Mana bu narsalarni qarang, xudo xolasa olib qo'ying, keyin rahmatini aytasiz. Akmaljon. Hozir ozgina yomon ko'rishingiz mumkin, lekin keyin ana shu bola to'g'ri aytgan ekan deysiz. Bu qo'ylarni qarang. Nima demoqchi edingiz? Bugun xudo xolasa klientga ishlaymiz. Qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, yaxshi fikrlar yozib kommentariyalarga obunachilar yaxshi fikrlarda bo'lishsin. Xudo xolasa bugun klientga ishlaymiz. Bugun Duo qilib, maza qilib klientga- boqishni klientga Barbar ishlaymiz aka. bugun. Bugun xudo xolasa klient uchun, yangi obunachilarimiz ham mana shunaqa klientga ishlayman deganlar uchun kelamiz, akalar. Qo'yni yaxshisi bo'lmasa bu kanalga kamdan kam chiqadi. O'zinglar ham bilasizlar. Qo'yni zo'rini, o'sha gigantini olib boqaman deganlarga. Mashalloh. Uzun qo'ylar. Bo'ldi, Ana qo'yaver. o'sha ko'rsatib qo'y. Soni nechta? Soni 10 dona, Akmaljon. Bir пачка variant. Bir пачка. Bitta obunachimiz, xudo xolasa. Mana o'zi ko'rinib turibdi qo'ylar. Lekin kattalaridan qo'yiladi. Bu haligi tumshuq oqarg'ani haligi obunachilarning hammasi ham emas, qo'sh tirnovchilar ko'ti qichqirlar bo'ladi-da, endi qo'pol qilib aytganda. Qo'ylar tumshuq oqarg'ani bilan yosh qo'y. 6 ta 4 ta tishi. Gap yo'q. Mana jonivorlarni, lekin hammasi bo'g'oz variantlaridan. Xudo xohlasa narxiga ham chiroyli qilib klient ishlaysiz. Qo'yib beramiz, Akmaljon. Gap yo'q. Bularni yoshini qanchaga beraman dedingiz? 4 tish, 6 tish qo'ylar. 4 tish, 6 tish. Narxichi? Narxlari 6,5 million, 6,8 yo'q narsa. Hop. 6 million so'mdan dastlabkasiga yetib boradi. 6 million so'mdan beraman. Vodiy bo'ylab Toshkent boshqa emas. 6 milliondan dastlabkasini yetib boradi. Bular qayerdan yetib kelgan? Bular toza Qirg'iziston. Toza Qirg'izistonniki. Talas. Mana qo'ylar. Jonivor. Beli ham o'ta yo'g'on ekan, a qo'ya. Qo'ylar mana. Mashalloh. Mana. Dum bilan qarang ularni. Bo'ldi, qo'yavering. Donalab qo'ymasalar mana shu qo'ylar 6,5 milliondan ham любой yerdan olisham bo'ladi. Balki Xudo xohlasa siz endi eshitib turing, kanalda yangisiz. Bugun klientga dedingizmi? Klientga tas narxda tushaverib bo'ldi. Ishlaymiz, Akmaljon. Bo'ldi, Gap 6 million so'mdan. Bor baraka. 6 million so'mdan Xudo xohlasa akalar, qiziqqan akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Buni Azbek bir joyga 10 tasini menga jo'nat deysiz, gapirim. Akmaljon, 50 ming, 100 ming emas mana. Dangalini 1 aytdim million o'tib bo'ldi. beraman o'p summadan. 50 ming, 100 ming, 100 ming demadim 60 million emas. Yo, 50 ming, 100 ming demayman Bo'ldi. dedim. Ha, Xo'p. 5 million 900 mingdan ketaveradi bo'ldi. Bor baraka. Hozir o'zi 5 million 900 mingdan aytdingiz. Siz 50 ming, 100 ming o'tib Ey, beraman. bo'ldi. Dangalini aytdim. Yangi bo'ldi. obunachimiz xudo xohlasa obunachilar. Klient keshdan tamom. Klient keshlikdan bo'lib 5 million 800 dan ketdi. Bor baraka. 5 million 800 ming so'mdan. Qaram. Oldim hammani otangga rahmat deb like bossin. Yana bitta deysin. mardlik qilasizmi? Like bossin deysin, o'zlariga chiroyli qilib o'tib beraman. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana qiziqqan akalarimizga telefonni qilaverasizlar, xudo xohlasa 5 million 800 mingdan. Buni tushungan tushunadi, Tushungan haqiqatdan. odam oladi. Ha, tushunmaydigan odam 6 million 58 ga mol beryapti, ot beryapti deyveradi. Joningiz O'zi sog' tushungan odam bo'lsin. oladi, Akmaljon. Mana shu gapingiz to'g'ri. Men ham qo'shilaman. Lekin buni narsalarni men ustida turibman. Men hech qachon siz taraf bo'lmayman. Faqat obunachilar taraf bo'laman. Obunachilar taraf bo'l, Akmaljon. Xudo xohlasa qo'y bor. Uyaltirmaydi. O'zingiz ham bilib turibsiz narxini. Xudo Mana. xohlasa 50 ga yarasha bo'ldi. Gap yo'q. Akalar, hop, bu birinchi partiya, bundan keyingi Tanlab olishga qarang, Akmaljon. Hop. Plyusini ham qilib beramiz, minusini ham qilib beramiz. Просто yaxshi fikrlar yozib, likelarni bosib qo'ysin. Xudo xohlasa tushungan odamga beramiz qo'yni. Gap yo'q. Ikkinchi partiyalarga o'taveramiz unda. Ikkinchi partiyamizga bundan ham yengillari bor, Akmaljon. Ketdik. Akalar, xudo xohlasa ikkinchi partiyasiga ham o'tdik. Qo'ylarni gigantlaridan, velikanidan, toza Hisori элитной variantlaridan keyin. Qo'yni o'ta chempionlardan, Akmalxon. Urg'ochini o'sha haqiqiy chempionini so'raganda. Xudo xohlasa bugunga yangi obunachidan faqat zo'rlardan kelgan. Qo'ylarni qarang. Mashalloh. Janivor. Mana qo'zlar. Hoji aka, bu qo'zlarni qarang. Qayerdan topaman sizga mana bunaqalarni? Mashalloh. Mana jonivorlar. Haqiqiy элитной variantlardan. Gigantlardan qo'ydim. Bu qo'zlar qarang, jonivorlar. Hop, bular qachon yetib kelgan? Akmaljon, billa nargilar bilan. Nargilar bilan birga Bir xil kelgan, ha. bir xil vaqtda kelgan variantlardan mana akalar. Bular bo'g'ozni hammasi. Hammasi bo'lsa, yoshlari ham ikki tishdan eng kattasi 6 tishgacha. Ikki tishdan 6 tishgacha. Ikki tishlari ham bor bular ichida. Mashalloh. Ikki tishlari ham bor ekan, akalar mana. 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Qo'zlar qarang, dumboshlarni jonivorlar. Toza o'sha haqiqiy elita variantlardan, hisorlarni zo'rlardan kelgan. Xo'p, bularni yosh oyligini aytdingiz, narxini ayt. Narxi endi aytamiz. Bo'yvasichi? Bo'ylari 80 plus. 80 plus, ha? Qo'ylar qarang. O'ta yo'g'onlardan kelibdi, haqiqiy. Qo'yni qarang. Gap yo'q. Tishi ham yoshmi? Mana qo'yni bitta ko'rsatdingda buni. Ne qishirib, arashan deb chiqarishyapti-yu. Gap yo'q. Endi arashanda qoni bor bunda ham mana aka. Yosh. Birinchi tug'ishi 2 tish. Ikki tish. Gap yo'q. Qo'yni qarang. Qo'y yurur. O'ta zo'r. Chorsakani haqiqiy O'ta go'zal. o'ta go'zal variantlar. Bu bola yuzta ko'rgan bo'lsalar, har doim mana shunaqa gigantlardan olib kelib, buni jupi ham bor ekan a? Ha, buni jupi ham bor. Mana qo'yni qarang. Mashalloh. Janivor. Videoni boshiga ham qo'yib qo'yaman, mana shu qo'yni qarang. Jonim hisobisi narxi ham arzon bo'ladi xohlasa. Qani bitta tishini ko'rsat. 4 tish. 4 tish. Gap yo'q. Mana qo'ylar qarang, haqiqiy zo'rini. Xo'p, bo'ladi. Bo'yvasini nechaga beramiz? Bo'yvasi 80 plyusga. 80 plyusga. Tamom. Narxi Bular ham o'sha nargilar narxida ketaveradi. 5 million 800 dan. 5 million 800 dan. Bari. 5 million 800 dan akalar. Bosaveradi degan joylari. Qo'zlar qarang. Akmaljon. Obunachilarga yana o'taman. Klientga. Yana Bo'ldi, tamom. Men obunachilarimiz tarafdan. Men bitta so'rayman. 100 dan o'tdim, babbar aka. Bari aka. 100 ming 100 mingni o'tib berasiz. Yo, yana o'taman. Qancha o'tasiz? Yana 100 dan o'tdim. Katta 5 million 600. Yana o'tasizmi? Yana o'tsa juda kamayib ketadi. Yo'q, endi siz ham haligi qilchi bolalar chiqaryapti-yu. Qara. Video olganda 100 ming. Obunachilarimizga bor-u. Hop, Like bosib, kommentariyada yaxshi fikrlar yozib qo'ysa 50 ming so'mdan 100 ming bo'ladi. Hop. 5,5 million. Bari Babbar aka. aka ketaveradi. 5,5 million so'mdan. Xudo Xudo xohlasa xohlasa o'ta arzon bo'ldi qo'ylar. onlayn savdolar bor a. Onlayn savdo bor, kelib ko'rib olishaveradi. Akalar, qo'ylar haqiqatdan ham arzon bo'ldi. Mana bozordan 500 ming 500 ming arzon variantlar. Ko'rishsin. Bundan ham yengillari bor. Bundan ham yengillar. Bundan ham o'tib beraman. Yana O'ta o'tadigan joylarda. Yana o'tadigan joy bor. Ketdik unda. Telefonni birini bitirib beraman. Ketdik 3-partiyaga. 3-partiyalarga akalar narxi arzon serxaridor variantlardan keldi. Zo'rini qidirgan akalarimizga yetib kelgan, xudo xohlasa. Son nechta Azizbek? Soni bu yerda bir 15 tacha bor. 15 dona. Ha. 15 dona variantlardan. Bo'g'ozmi xudo xohlasa? Bo'g'oz hammasi xudo xohlasa yoshlar ham Hammasi 4 ta 6 tadan bo'ylari 80 plyusga olishaveradi ekan. 80 plyus. Ha. Onlayn savdolarimiz bor, kelib ko'raman deganlarga lakatsalar. Lakatsalar tashlab beraman tashlab Akmaljon. beriladi. Kelishadi bir piyola xohlagancha choyda ichishaveradi, ishonaverib. Gap yo'q, osh tayyor. Xudo xohlasa osh ovqat hammamiz bor. Kelishadi Telefonni mehmon qilib chiroyli qo'yasizlar. qilib jo'natamiz qo'ylarni. Joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, son 15 dona, yosh oyligini aytdingiz, bo'yvasti 80 plyus. 80 plyusda. Ha. Gap yo'q. 80 Bular plyusda. toza mana. Hammasi Ko'zlar qarang, badallari ham zo'r, hammasini Azizbek bo'ladi 15 tasini bir joyga olaman degan akalarimiz Telefon qilishadi. telefon qilishsin, xo'p. 5,5 million yo'q. O'tib beraman. Qanchadan? 200 mingdan o'tib beraman. 100 ming, 50 ming bepoy deyish kerak yo'q. 200 mingdan kam bo'ladi, 5 million 300 dan ketib bor. Joningiz sog' bo'lsin. Ayda. 5 million 300 dan. 5 million 300 dan dastavkasi Samarqandga yetib boradi. Hamma partiyani olaman deysiz-chi. Hamma partiyani olaman desa, hamma qo'ydi. Shuni narxini tushamiz, chiroyli qilib o'tib beraman. Chiroyli qilib sunnatiga o'tib berasiz, xursand bo'lib obunachilarimiz xudo xohlasa bo'ladi. Bir joyga eshitib turing. Qarang, endi men gapira gapira. Ha, bo'ldi. Hammani olaman deysiz, bitta qo'ydi, bonusga berib yuboraman. Voy, O'tib bonusga. beraman, o'tib beraman degan bepoy degan bitta qo'y bonusga ketaveradi. Bor aka. Hammasini olsa bitta qo'y bonus. 3 ta partiyani olishsa bitta qo'y bonusga beraman. Hech joningiz omon bo'lsin. Akalar, mana hammasini oling, bitta qo'y bonus. Nima deyapti? 36 ta qo'y olaman degan odamga ketdi, bitta qo'y bonus. 35 taga bo'lsa sanashadi. Joningiz omon bo'lsin. 35 tasiga bo'lsin. 36 ta 35 taga sanashaveradi. Alloh barakasini bersin. Xo'p, akalar, xo'p, buni endi bir joyga olaman deganlarga 5 million 300 dan demang. Buni bitta so'raymiz, kesamiz. O'sha narxda berasiz. Ya Akmaljon, endi Yo, eshitib turing. Yaxshi. Yo, o'zi yaxshi. Obunachilarimiz klient uchun. Mana 4 pastda emas, 5 pastda emas. Xursandchiligini 5 milliondan beraman. Yo, 200 dan bo'ladi ketdi, 5 million 200 dan bor. 5 million so'mdan nima deysiz? Yo, Akmaljon, 5 million 200 dan ketaveradi. 5 million 200 dan ha? Azizbek 5 million 200 dan dema. Buni bir joyga hammasi bo'g'ozada xohlasa Hammasi bo'g'ozlar xolos Akmaljon. 5 milliondan nima deysiz? Yo, Akmaljon, 5 million 200 dan mayli, agar shunday 5 million yo eshitib turing, biz ham bitta narsa to'xtamaymiz. Biz mardimiz xudo xohlasa. Mana uni 100 mingdan qo'shib beramiz, siz 100 mingdan tushib berasiz. Ba baraka, hamma. Alloh barakasini bersin. 15 tasini bir joyga sanaganlarga. Xo'p, endi buni ichidan zo'rini olaman deysiz-chi. 5,5 millionni yoqon qo'y tanlab olib ko'raman. Yoqqonni tanlab olishaveradi. O'zingiz chiqarib berasiz? 4 million 800 dan chiqarib beraman. 4 million 800 nechta? Qarang Akmaljon, 300 ming plyus bo'ladi, 300 ming minus bo'ladi. Tanlab olishsa Ha. 300 ming plyus, siz 300 chiqarib ming berasiz 300 ming minus. Ha. Ichidan ikkita chiqarib beraman. Telefon qilaverasizlar, akalar. Oxirgi partiyalarmi bu? Oxirgi partiyalarimiz. Bundan keyingi bundan ham zo'rlardan olib keling. Xudo xohlasa, keyingi videolarda o'ta удар larni. Videoni oxirigacha ko'rganlardan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'lasizlar.